Jinoyat ishlari bo'yicha Chilonzor tuman sudida qasddan badanga o'rtacha og'ir shikast yetkazish jinoyatini sodir etganlikda ayblanayotgan sudlanuvchilarga oid jinoiy ish ko'rib chiqildi. Voqea 2022 yil 21 oktyabr kuni soat taxminan kechki 7:30 larda sodir bo'ldi. Bir ayol, iki erkak o'rtasida kelib chiqqan nizo qon to'kilishiga olib keldi. Sud qarori bilan aybdorlarga qonuniy jazo tayinlandi. İsh hujjatlariga ko'ra sudlanuvchi erkak va sudlanuvchi ayol birgalikda jabrlanuvchi shaxsning uyiga borishadi. Oqibatda jabrlanuvchi erkak bilan o'rtalarida o'zaro kelishmovchilik kelib chiqadi va jabrlanuvchi erkak himoyalanish maqsadida oshxona pichog'ini oladi. Ammo sudlanuvchi pichoqni tortib olib jabrlanuvchiga bir nechta zarbalar beradi. Natijada jabrlanuvchi olgan tan jarohatlari bilan 16 shahar shifoxonasiga murojaat qiladi. Stuk dver, ya posmorel glazok stoyala ot yo sestrenka. Eshik taqilladi. Qarasam opasi turibdi. Nima xohlaysan deb so'rasam, singlisiga tegishli buyumlarni olish uchun kelganini aytdi. Kir deb eshikni ochganimda ular burchakda yashirinib o'tirgan ekan. Birdaniga sakrab turdi va qiz yuzimga urdi. Qo'lida qandaydir metal buyum bor edi. 2-3 zarbadan keyin muvozanatimni yo'qotdim. So'ngra o'zimni himoya qilish uchun oshxonaga yugurdim. Jabrlanuvchining ko'rsatmalariga qarama-qarshi jinoyat sodir etgan ayol voqea haqida boshqacha ko'rsatma berdi. O kol uğradı, o sinimle ajrashgan uchun shunaqa bo'lib qoldi o'sha. Xo'p, o'sha kuni nima bo'ldi? O'sha kuni sinim telefon qildi, opajon dedi, yuring kiyimlarimni olib olaylik dedi. Kuyovingizdan zo'ra cho'chiyman dedi. Xo'p dedim, birga boruvdik. Azra janjal. Mani urdi deb anaq qotdi hozir. Mani ham eshikni ochishimdan urib kirib urib keldi deb. Ben urmaganman. Demek siz aybiga qo'rqmasiz. Urmaganman. Urgan bo'lganda men qirolman deb aytardim. Haqiqatda aytardim. Uchrash boruvdi, mana ishini ochdi. Gazodan qarab taqlatning nishon yo'qdi. O'sha yerda gap talashib urushib ketdik. Ishini ochdi olmasa, lekin o'tirdingmi, to'g'rimi? Yo'q, ishi koridor kichkina edi. Ishi mana shu xonada kichkina edi. Bu yoq tarafida turdi, ishini taqlatdi. Men mashaman dedi. Ken haqorat keldingmi deb so'p anaq qildi-da, eshikni ochdi. Kim bilan ko'rdi, dar tashlanib urushib boshlab ketdi. Kim birinchi tashlandi, sizmi? U. Urushib tashlanib ketdi, keyin kuchi yetmadimi bilmayman, nima qildi, oshxonaga kirib pichoq ko'tarib chiqib, mashinaga qotdi-da. Keyin pichoqni olib qo'ymoqchi edim, tiqmoqchi bo'ldi. Ha, mas bo'lganman. Ayting, o'zingiz o'sha kuni mas bo'lganmi? Ha. Deb o'zingiz. Chiqib bilan, ayting, o'zingiz o'zingiz. Chiqqandim, ha, chiqib kelgandim. Sud hukm qiladi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 105-chi moddasi 2-chi qismining IKM bandlarida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etganlikda ayb topilsin va unga shu moddaga asosan 5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 105-chi moddasi 2-chi qismining I bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda ayb topilsin va unga shu moddaga asosan 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Sud jinoyat sodir etgan ikki fuqaroga nisbatan qonun doirasida hukm o'qidi.